Azizlar, Agrodrab universal drabilkalari. Drabilkalar hammasi universal bo'ladi. Drabilkamizni 4 xil setkasi bo'ladi. Molbob somon chiqaradi, qo'ybob somon, o't chiqaradi, o't mahsulotlarini. Bular don mahsulotlari uchun. Mana buni makka bug'doyni yorma holatda, bunisi kepak holatda chiqarib beradi. Drabilkalarimizni setkalari mana shu yonboshdan kirib chiqadi hammasi. Osongina kirib chiqaveradi mana. Osongina chiqaveradi. Kimga drabilka kerak bo'lsa, mana shu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Drabilkalarimizni motorlaridan tanishtiradigan bo'lsak, Rubin motor bo'ladi, alyuminiy motor, 6,5 kilovat, 3,5 ming оборот. Samara motor, 6,5 kilovat, 3,5 ming оборот. 220 ga ishlaydi hammasi. Kimga drabilka kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlarimiz mana shu: 70lik 015 22 23, 77lik 392 22 23. Narxlari 2 million so'm joyida. Доставка si alohida bo'ladi. Hammalaringni kutib qolamiz. Kelaverasizlar, mana tayyor holatlari.